Qarab boring, adashmasam, доставка keldi. Hozir, hozir. Iya, Gulshan. Shu yerdami deysiz? Sen nima qilasan? Men haligi Qoching! To'xta. Gulshan, to'xta. Gulshan, Davron aka, nima qilyapsiz bu yerda? Gulshan, shoshma. Hozir hammasini tushuntirib beraman. Sizni mana shu qiliqlaringiz ortidan meni homilam nobud bo'ldi. Ha, bildim. Bugun ham mana shu съёмка ga ko'rgani kelgansiz, shunaqami? Gulshan, jonim, asalim. Hozir senga hammasini tushuntirib beraman. Faqat o'zingni bos, xo'p? Nimani tushuntirib berasiz? Hammasini o'z ko'zim bilan ko'rib turibman-ku. Biz haligi repetitsiya qilyapmiz. Shuncha yil ishondim yolg'onlaringizga. Endi umuman ishonmayman. Essiz sizga sarflagan umrim, essiz sizga sarflagan vaqtim, sevgim. Ajrashaman siz bilan, eshitdingizmi? Ajrashaman. Gulshan, to'xta, shoshma. Sen meni tushunishga harakat qilgin. Qo'lingizni torting. Ortiqcha umuman gapirmang. Aks holda o'zimga javob bera olmasligim mumkin. Gulshan. Gulshan. To'xta, hozir senga hammasini tushuntirib beraman. Ko'zimga ko'rinmaganingiz yaxshi. Endi meni hech narsa yoningizda olib qololmaydi. Yo'q, jonim. Gulshan, meni ham to'g'ri uchun bir marta adashib shunaqa bo'lib qoldi. Meni ham, qizimni ham tashlab ketma. Qizimizni tirik yetim qilmagin. Anum bilan oshiq-moshiq o'ynab yurganingizda qizimiz borligi esingizdamidi? Adashdim, aldandim. Meni kechir. Davron aka, mayli, mayli, yurgisi kelibdi, lekin nimaga aynan shoira? Axir bitta joyda ishlaymiz-ku, shuni o'ylamadingizmi? Boshqasi bo'lganda ham alam qilmasdi. Bir yosh ketib yuborgan chiroyli qiz bo'lganda ham alam qilmasdi. Gulshan, jonim, meni kechir. Men boshqa bu ishlarni qilmayman. Agar yana shunaqa qiladigan bo'lsam, qizimga ursin. Mana qizim haqqi qasam ichaman. Meni boshqa qilmayman bu ishni. Bunaqa harom ishlaringizga qizimni umuman aralashtirmang.